Chamamda o'zgargan ishqiy munosabatlar. Unutildimikan azaliy hayo? Xat yozsa barmog'i hayajonlangan go'zal oshiqlarni yo'qotdi dunyo. Avvalgidek emas sevuvchi qalblar. Tafti aylolmaydi yurakni kabob. Jondan bo'lak har ne topilar, ammo uyatdan qizargan nigohlar kamyob. Taqvolisin izlar, solihin kutar, tahajjudni bir bor yo'qlamaganlar. O'zlarini ma'shuq atashar, essiz Farhod va Shirinni o'qimaganlar. Zinhor ucholmagaymiz yengil gaplarga. Mayli, duolarda yashaylik omon. Ko'zlari to'qnashsa yoshlanadigan chin oshiqlarni asrasin Rahmon.